O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2017-yil 2-martdagi 116 son qaroriga muvofiq amaldagi milliy haydovchilik guvohnomalarini yangi namunadagi milliy haydovchilik guvohnomalariga almashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Ushbu qaror talablariga ko'ra 2022-yilning 1-yanvardan boshlab eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari hamda avtomototransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomalar haqiqiy emas deb topiladi va shunday guvohnomalar bilan transport vositasini boshqargan haydovchilar ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 135-moddasiga ko'ra ma'muriy javobgarlikka tortiladi. Hozirgi kunga kelib Toshkent viloyati yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan shu kunga qadar viloyatdagi mavjud eski nusxadagi haydovchilik guvohnomalarining 65% yangisiga almashtirildi. Fuqarolarimizga shuni eslatib o'tamizki, 2022-yil 1-yanvardan eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari haqiqiy emas deb hisoblanadi. Shu sababli Toshkent viloyatida istiqomat qiluvchi haydovchilardan viloyat hududida joylashgan 6 tumanlar aro ro'yxatlash va imtihon olish bo'limlariga borib, haydovchilik guvohnomalarini almashtirish tavsiya etiladi. Toshkent viloyatining Chirchiq, Olmaliq, Begobod, Yangiyo'l, Angren shaharlarida tumanlar aro ro'yxatga olish va imtihon olish bo'limlari mavjud bo'lib, ular u joylarga borib ham bemalol haydovchilik guvohnomalarini almashtirsalar bo'ladi. Ma'lumot o'rinda aytish lozimki, eski nusxadagi haydovchilik guvohnomasini yangisiga almashtirish uchun faqatgina fuqarolik pasporti talab etiladi hamda bazaviy hisoblash miqdorining 70% miqdorida to'lov undiriladi. Unutmang, yangi nusxadagi haydovchilik guvohnomalariga egasining shaxsini tasdiqlovchi rasmiy davlat hujjati maqomi berilgan. Agar siz safarga chiqadigan bo'lsangiz, shu guvohnoma bilan aeroport va vokzallarda bilet olishingiz, mehmonxonalarga bemalol joylashishingiz mumkin. Shunday ekan, shoshiling, muddat oz qoldi.